bismillahi rohmanir rohiym undan keyin ibn marvon <imitation> xilofatda eng oxirgi sodir bo'lgan hodisalardan biri havorijlar hodisalari havorijlar qohiri ya'ni havorijlarni eng ko'p adabini bergan qo'mondon muhallab ibn abu sufro al azdi edilar qayerda havor u kishini chaqirib kelishardi Abdul Malik ibn marvon buyrug'i bilan va Abdul Malik ibn marvonni ukasi beshir marvonni iroqni amiri e, buyrug'i bilan havorijlarga muhallab i abu sufro urushardilar ularni bir joydan boshqa joyga tinimsiz quvib yurardilar u yoqdan yo'qotsa bu yoqdan chiqardi bu yoqdan yo'qotsa bu yoqdan chiqardi hijriy yetmish oltinchi yilda sofariylar yani degan havorijlar chiqdi bularni sofariy deb nomlanganini sababi safar ba'zilar aytganki ularni bir boshliqlarini laqabi bo'lgan deydi ba'zilar aytadiki ularni o'zini bir rangi shunaqangi sap sariq bo'lgan deydi safar so degani sariq degani ular shu darajada ko'p ibodat qilganidan sarg'ayib ketgan yemay ichmay ro'za tutib ibodat qilaverganidan havorijlar biz doim aytib kelyapmizu shuning uchun ham ibodatgo'ylik taqvodorlik odamni haqligi degani emas aksincha ahli bidatga taqvodor bo'lishiga shayton yordam beradi sababi o'zini o'zi aldab yursin deb birovlarni ham aldab yursin mana shunaqangi taqvodorligi bilan deb orijlar ham shu darajada de ko'p ibodat qilganda sarg'ayib ketgan bo'lgan shuning uchun ular ularda sofariylar ularda solih ibn masrah degan bir amiri bor edi juda ibodatko'y odam bo'lgan dayrizo'rda yashagan u mavsulda yashagan aba qarang o'zimizni yaqin tariximizda ham havorijlar shu yerdan chiqdi dayrizordan chiqdi mavsuldan chiqdi oxiri shu yerlarda yo'qoldi ham havorijlar qadimdan mana shu joylarda iz ular ular chiqqanda hammalari qoriydi ular mana qarang qur'onni juda yam tajvid bilan o'quvchi va zulmni inkor qilamiz deb degan davolar bilan chiqishdi va muxoliflarga jihod qilamiz degan davolar bilan safariylar degan havorijlar jamoati tashkil topdi va yana bir amiri ularni ibn yazid edi bu odam ham haorijlarni katta bir qo'mondonlaridan havorijlar unga xalifalikka bayat bergan hattoki umaviylar xilofatini yiqitib boay degan oxiri hijriy yetmish yettinchi yilda daryoga cho'kib o'lgan xoorijlarni bu ham shu darajada katta bir kuchi bo'lgan odamlar unga xalifalikka bayat bergan hattoki ya'ni umomviylar xilofati yiqildi deb o'ylashgan odamlar lekin oxiri daryoda cho'kib o'lgan mag'lub bo'lib ya'ni qochayotganda daryoga tushib ketib ko'prikni ustidan o'sha ustida haligi temir sovutlari qurol yaroqlari og'irligi uchun suzolmay daryoda cho'kib o'lgan shabib ibn yazid deyiladi ya'ni bular umoviylarga qarshi muhammad ibn marvonga qarshi otliqlar jo'natishdi jazirani amiriga va dayruzul mintaqasida yashashdi va muhammad ibn marvon ularga ularni adadidan mingchalik ming min kishi ko'p askar jo'natdi ya'ni havorijlarga havorijlar hammasini o'ldirdi ularni mana bu ham olloh tomonidan istidroj ko'p g'alaba berishi şey mumkin olloh havorijlarga olloh g'alaba berdi umaviylar askarlarini mana kelganini kelganlik ularni adadi aslida bir yuz yigirmatadan oshmasdi deyapti havorijlarni qarang mingtadan ziyod odam jo'natyapti umaviylar havorijlar bir yuz yigirmata bo'lib ularni o'ldirib yuboryapti ular chunki o'lsam shahid bo'laman deb umuman jonini ay ayamasdan urishardi ya'ni havorijlar haligacha ham xuddi shunday mana shu narsani ham biz ko'p aytyapmiz ahli biddatlar tushunmayapti haligacha e bular yo'ldan qaytmaydi o'lsa o'ladi deydi nima ekan desa shuning uchun haq bular deydi inson o'lsa o'lib ketib yo'ldan qaytmasligi haqligini alomati emas ko'zni ochish kerak tarix o'qish kerak mana havorijlarchalik yo'ldan qaytmaydigan odamlar bo'lmagan aytdikku bularni boshliqlarini bir o'ldirishda birini ushlab qiymalab a'zolarini burda burda qilib o'ldirilgan haligi alirozilhu an qotilini o'ldirishda deyilngan oxiri keyin tilingni chiqar kesamiz deyishganda yig'lab yuborgan ungacha yig'lamay o'tirgan nega yig'lading qo'rqdingmi desa yo ollohni zikr qilolmay qolaman degan shuning uchun yig'layapman degan qimirlamay o'tirgan a'zolarini qiyma qiyma qilib o'ldirilsa ham yana tilini kesaman deyishdan ham qo'rqqani yo'q ollohni zikr qilolmay qolaman deb qo'rqyapti qarang lekin ali roziyallohu anhuga takfir chiqarib o'ldirgan u kishini demak odam bunaqangi qaysarligi yoki sabrliligi haqligiga alomat bo'lmaydim kim aldansa ahli bidatlarga ana shu uchun aldanib yuribdi bugun ha bular deydi mana sobit qadam qo'rqoq emas ha? haqli alomati bo'lmaydi bu narsa bor yo'q bir yuz yigirmata odam mingtadan ko'p umuviylar askarlarini yengib tashladi qarang omad degan yerda bular bilan havorijlar bilan umuviylar o'rtasida to'qnashuv bo'lib o'tdi keyin uch ming askar jo'natdi musulmonlar ularga ya'ni umuviylar havorijlar keyin qochishdi yarmidan ko'pini yo'qotgandan keyin elliktachasi qolganda endi uch ming askar oldida nima qila oladi ular qochishdi keyin mavsul tomonga qarab ketishdi hajoj ularga yana 3000 ta jo'natdi 3000 ta askar jo'natgan Xoris ibn umayra degan kishi bilan ikki tomon o'rtasida umaviylar bilan Xavorijlar o'rtasida katta jang bo'lib o'tdi e, natijada Xoris ibn umayra mag'lub bo'ldi qarang 3000 ta askari bo'lsa ham Xavorijlardan. lekin solih ibn masrah Xavorijlar kattasi ham o'ldirildi shu jumladan ammo Xorisni askarlari bu birinchi bo'lib shabib ularni yengan askarlar edi ya'ni havorijlar birinchi bo'lib yengan askarlar solih ibn masrafdan keyin shabib degan bir havorij boshliq bo'lgan ularga havorijlarga ya'ni o'sha yuqoridagi askarlarni yengdi keyin hajjod shabibga urush qilishlik uchun yana bir guruh askar jo'natdi shabib kim hoorijlar boshliqlaridan fahuzima shabib oxiri yengildi keyin mana bular katta askar to'dalanib ya'ni musulmonlar havorijlarni izidan tushdi Vardı, sürg kılıçtı, yani va shabibni jamoatiga katta zarar berishdi madoin tomonga qarab ularni surgun qilishdi ya'ni qochishdi ular va askarlar kufaga qochdi hajjoj keyin to'rt ming askar jo'natgan ularga hammalari to'rt ming askar madoin shahriga qarab bordilar shabib u chiqdi askarlar shabibni izidan tushishdi va ularga shabib o'zini qochayotgandek ko'rsatardida havorij shabib lekin orqadan kelib hujum qilardi deyapti hiylakor bo'lganda va moaskardagi narsalarni o'g'irlab qochardi g'animat qilib halol sanagan musulmonlarni mol mulkini jonini halol sanagandan keyin qilib molini halol sanagan o'zini qochgan kishi qilib ko'rsatar ekanda askarlar bilan havorij orqadan kelib askarlarni g'animat qilib ketardi mana g'animat bunaqa bo'lmaydida agarda kofirga g'animat qilinsa ham urush bilan bo'ladi haligacha bilasiz mana shu narsani havorij takfirchi odamlarda pismiqlik bilan g'animat qilish sifat bo'ladi magazinga kirib narsa o'g'irlab chiqadi yashirincha desa g'animat qilibman deydi birinchidan musulmonlarni magazini bo'ladi u kofir yurtida bo'lsa ham yoki hukumatga taklif bergan taqdirda ham magazin musulmonlarniki turkiyaga borib shunaqa qilib yurganlari qancha bor bu haorijlar haligacha shunaqa qilib yurganlarini eshityapmiz boshqa mintaqalarda mana magazinlarga kirib yana nimani g'animat qiladi nafsi uchun g'animat qilib yotadi qarasangiz oyoq kiyim o'g'irlab chiqadi kiyim kechak oziq ovqat o'g'irlab yotadi bu o'g'irlik deyiladi g'animat emas bu ular bilan bor yo'g'i bir yuz oltmishtacha odam bor edi deyapti qarang shu bir yuz oltmishta odamni yengib bo'lmay yotibdi to'rt mingtalab besh mingtalab askar jo'natib endi xovorijlarni bir yuz oltmishtasini yengib bo'lmayapti hajjoj tinimsiz sariya ketidan sariya jo'natardi ya'ni askar ketidan askar jo'natardi lekin bularni yo'qotib bo'lmasdi mana shundan ular ko'pincha isterojga tushib qoladi allohni makriga o'zini haq deb o'ylaydi shuning uchun ham ya'ni hech yani, kim ularni yengolmayotganligidan lekin bu ham insonni haqligini alomati emas shabib hatto kufani qamalga olmoqchi bo'ldi ya'ni havorij kufa tomonga qarab yo'lga chiqdi lekin musulmonlar askarlari to'liqligicha unga qarshi chiqishgandan keyin oxiri uni mag'lub qilishdi uni qochgan piskanlari kufaga yetib keldi hatto bu shabib kelganligidan qo'rqib hajoj kufadan qochib ketdi deyapti qarang hajjojdek zolim havorijlardan qo'rqib kufadan qochib ketdi basraga ke himoyaga ke kirib oldi hajjoj va o'zini o'rniga kufaga qo'yib ketdi hajjoj shabib kufaga yaqinlashgandan keyin urva hajjojga buni xabar qildi kelyapti bu a bosib bizga dedi ya'ni hajjoj kufaga qarab tezda chiqdi askarlar bilan asr vaqtida nimaga kirib bordi kufaga shabib unga yetishligidan avval hajjoj kufaga kirib bordi himoya qilish uchunda shundan keyin quyosh botish vaqti kelganda kechaning oxirida shabib kufaga kirib keldi shabibni g'ozala degan xotini ham bor edi xavorijlarni eng kattalaridan bu xotin mana xotinlardan ham havoriji bo'ladi shuni bilib bul olish kerak qadimdan bo'lgan hali ham bor bular ko'pincha bular o'sha xotinlarini shijoatidan xursand bo'lib o'zlaricha g'ururga ketishadi mana shu g'ozaladan g'ozala kufani masjidiga kirganda hajjoj qochib ketgan kufadan bu hajoj kufadan qarang hajoj degan zolim shuncha odamni o'ldirgan havorijlarni bitta xotinidan qo'rqib qochib ketganidan havorijlar maqtanib she'r aytgan alayya fil hurubi na'amatun menga sherlik qilasanda jang kelganda sen naomalik qilasan ya'ni tuyaqushdek qochasan deyapti yani hajojga qarab aytgan bir xotindan qo'rqib qochding deb xullas hajojni ayblab she'r aytgan ko'pincha xavorijlarda mana shunaqangi narsalardan faxrlanish bo'ladi ya'ni xotinlari shijoatliligidan ey ayollar urushib yotibdi ayollarimiz bizni sizlardan shijoatlik mana muslimalar sizlardan yaxshi erkak bo'lib nima qildinglar deb yotishadida de. kim aytibdi ayol kishi unaqa qilib ayol bosh bilan urushib yursin deb aslida ko'pincha ayollar ham mana shunaqangi holatlarda o'sha urush shijoat degan narsaga alamzadalikdan shu kasallikka mutalo bo'lib qoladi u iymondan emas alamzadalikdan xullas o'sha shabib degan havorijni xotini bo'lgan g'azola degan ismini ham qarang buni ohu degani kiik tinimsiz hamma jangda ishtirok etgan g'azola eri bilan yurib jang haqiqiy shunchaki urushlarda haligi ayollarni jarohatlanganlarni davolash yoki ovqat pishirish emas ayollarni ishi haqiqiy eri bilan qilich ko'tarib jang qilib yurgan kufani masjidiga kirib keldi bu ayol minbarga o'tirdi deyapti qarang ayol kishiga nima bor minbarga chiqishga haligacha oh shu narsani topasiz shu havorij sifat ayollarda mikrofonni oli olib o'zicha bir nasihat qilib hammaga chiqirib bir da'vat qilib yotaman deydi o'zicha ya'ni va hajjoshni va marvon xonadonini yomonlay boshladi minbarga chiqib ayol kishiga nima bor minbarda erkaklarni ichida shuni tushunmaydi sen ayol boshing bilan senga qo'yibdimi ummatni bu ishlarini desangiz hajjoj olti ming askar jo'natdi shabib bilan uni xotiniga ya'ni havorijlarga shabib askarlarga hech parvo qilmasdi deyapti ya'ni o'limdan qo'rqmasdida u ularga shunday hamla qilib hamma askarlarni mag'lub qilib tashlardi musulmonlar askarlaridan juda ko'p kishilarni qatl qilib yubordi shabib bilan xotini g'ozala haorijlar yani o'sha yerda qatil bo'lgan musulmonlardan qudam edi hajjojni o'zini amakisini o'g'li bo'ladi bu zoida qatl bo'lgandan keyin hajjoj bunga g'azabi kelib amakisini o'g'li qatl bo'lganiga shabibga jo'natishlikka shabibga urush qilishlikka yana askar jo'natdi ash asni jo'natdi lekin ular bir biriga to'qnashishmadi so'ngra usmon ibn qotan al xorisiyni jo'natishdi shabib bilan ikkalasi bular usmon ibn usmonibqotn to'qnashishdi usmon qatl qilindi shabibning ukasini qo'lida ya'ni havorijlar o'ldirdi xullas qarang yengib bo'lmayapti ketma ket askarlar jo'natilyapti va musulmonlar jamoatlaridan olti yuz kishi qatl bo'ldi bu orada tinimsiz g'alaba qilavergandan shabibni ishi kuchaydi ya'ni am odamlar endi shu bo'lsa kerak endi xalifa yiqitsa kerak bu, bu umaviylarni deb o'ylashganda odamlar hatto abdul abdulmalik marvon va hajjoj va hamma umarolar qo'rqa boshlashdi undan endi bu yiqitib qo'yadi bizni deb abdul malik shomdan katta askar jo'natdi keyin o'zi kirishmasa bo'lmadida oxiri sufyan al abrod al kalbiy degan qo'mondon boshchiligida abdul malik shomdan katta askar jo'natdi havorijlarga va hajjoj ham bu yerda jangchilar bilan kufadan chiqdi qirq ming kishi qarang arbauna alf qirq ming odam havorijlarga qarshi attob ibn varqo degan qo'mondon boshchiligida shabib ibn yazidni va uni atbolarini izidan tushishdi shabib mingta odam bilan chiqdi bor yo'g'i lekin shabib g'alaba qildi deyapti qarang subhanalloh mingta odam bilan havorijlar qirq mingta musulmonlarni yengdi va attob vaqo musulmonlar qo'mondoni qirq ming askar qo'mondoni qatl qilindi hovorijlar o'ldirdi uni ya'ni va askarlar hammasi kufaga qochib ketdi hijriy yetmish yettinchi yilda bo'lyapti u voqealar shabib keyin yana kufaga ke qaytdi ishi kuchayib ketdida endi buni mana lekin shomliklar kufaga yana yordam jo'natishdi ular bilan oxiri keyin hajjoj g'alaba qildi kufani askarlari jangda e, qochganlar hajjoj bilan xiroga ko'chirildi hajjoj keyin o'zi shomlik askarlar bilan shabib va uning ashoblarini izidan tushdi ularni bor yo'g'i olti yuztacha adadi qolgandi aslia yuqorida mingta ediyu qirq ming askarga urushgandan keyin to'rt yuztasi o'ldirilgan ekanda olti yuztachasi qoldi havorijlar ikki taraf bir biriga yo'liqishdi katta bir jang bo'lib o'tdi o'sha yerda ikki tomon ham o'zining raqibiga sobit turdi biri hajjoj chunki zolim narigisi havorijlar so'ngra hajjojning askarlaridan bir firqa shabibning jamoatini orqa tomondan kelib uni qamalga olishdi ikki tomondan qo'shab olishdida uni havorijlarni hajojni askarlari va orqadan unga hujum qilishdi lekin shabib sobit turdi ikki tomonga ham ya'ni oldinga ham urushgan orqaga ham urushgan va shabibni ukasi musod degan odam o'ldirildi havorij bu ham va shabibni xotini g'ozala ham o'ldirildi haligi xavorij xotin jangda yuribdi u ham va ko'p askarlari o'ldirildi shabib o'zi bilan qolgan kishilar bilan oxiri qochdi kufa tomonga qarab va unga ketma ket sariyalar chiqaverardi qarshisidan hammasini o'ldiraverardi sariyalar ya'ni askar bo'linmalar havorijlar ularni tinimsiz o'ldiraverardi hammasidan g'alaba qilardi so'ngra shabib Ahvos tomonga keldi hajjoj Basradagi o'zining noibi hakam ibn Ayyub ibn al hakamga buyurdi unga bir qarshi xavorijlarga qarshi bir askar to'dalash deydi to'rt askar yana to'dalandi xavorijlarga qarshi shomlik askarlarga hajoj askarlariga yana ahvozdan mana 4000 ta askar chiqdi shabib bilan yana to'qnashuv bo'ldi oxiri shabibni askarlarini yengishdi Xavorijlar ularni oldin qochdi keyin shabib o'ldirilgandan keyin yani avvalda shabib o'ldirilmadi askarlari o'ldirildi shabib o'zi qochdi qolgan askarlari bilan ular dijla daryosidagi ahvozdagi yoki dujay daryosi deyapti shu dijla bo'lsa kerak adashmasam dijla daryosidagi bir ko'prikdan o'tishga majbur qilindi yani, endi qisib ko'prikka qarab olib borilganda ularni reja shunday bo'lganki ko'pika chiqib olgandan keyin ular ko'prikni kesib yubormoqchi bo'lgan bu yerdan musulmonlar hovorijlar ko'prikni ustidan dengizga tushib ketadi ya'ni daryoga havorijlar buni sezdi ularni ko'prikka qarab musulmonlar olib borayotganligidan bular bizni ko'prikka chiqarib ko'prikni kesib yubormoqchi daryoga oqizib bizni deb de, sezishgan bu narsani shabib shunda o'zining yuzta atbosi bilan hajjohni askarlariga qattiq qarshi turdi ko'prikdan o'tmaslik uchun chunki bildi ko'prikka chiqsa agar musulmonlar ko'prikni kesib yuboradi bu yoqdan tongda oxiri chidaolmay shu ko'prikka chiqdi shabib havorijlar bilan yuztaga yaqin ko'prikdan o'tayotganda oti yiqilib ketdi ko'prikni da o'zi ham suvga tushib ketdi va o'sha daryoga g'arq bo'ldi ustida temir tersaga ko'p edi chunki suzolmasdan sovutlari qilichlari bilan daryoga cho'kib o'ldi oxiri uzun bo'ylik jingalak odam edi bu shabib deyilyapti xullas mana shunday qilib mana ko'rib turibsizki e, demak haorijlar bir o'n martalar g'alaba qilgan taqdirda ham ular haq degani emas mana umuviylar xulofoti sal qoldi yiqilib ketardi deb havorijlar shabibni uni xotini g'ozalani deb u ukasi lekin oxiri yengildi mana xalifalikka bayat berilgandi bularga ham havorijlarga ham xuddi shuningdek hajoj bilan azoriqalar o'rtasida to'qnashuv bo'lib o'tdi hozir yuqorida gapirilganlar u safariy havorijlar edi sarg'ayib ketgan havorijlar azoriqa degan havorijlar bo'lgan bu eng qonxu'r havorijlar hisoblanadi bular ya'ni avval ham aytdik tanishtirdik naf ibn azraq degan odam boshchiligida chiqishgan eng takfirchi hatto ayollarni homilasigacha takfir chiqargan qornini yorib chaqaloqlarni o'ldirishgan kofirni bolasi deb eng ashaddiy havochilar hajjoj bilan o'shalar o'rtasida to'qnashuv bo'lib o'tdi ahvoz mintaqasida hajjoj askarlarining amiri muhallab ibn abu sufra edi shu yuqorida aytganimiz qohirul qoiazoriqalar havorijlarni bir toifasi ahvoz mintaqalarida yashagan sofariylar jazira va savat mintaqalarida iroqni joylari hammasi bu iroq shom o'sha yerlarda yashashgan va najdat degan xavorijlar toifalari chiqdi najdliylar najddan chiqishgan bular yamoma bahreyn mintaqalarida ya'ni hozirgi mana bahreyin davlati yamoma yaman bilan makkani o'rtasidagi mintaqalar bahraynni o'rtasidagi mintaqalar yamoma deyiladi o'sha yerlardan ham haoilar chiqqan Tenciddi, ha, şeyde, uh, yani, anha, gyan, kanca, ibn marvon xulofotida hammasini tincjitdi xavorijlarni ho mana shu yerda abdumalik marvon xilofati tugadi ya'ni mana xavorijlar bilan bo'lgan qancha hodisalar abdulloh zuberias eng yorqin fitnalar mana shular abdumalik marvon zamonida eng yaxshi ishi abdumalik marvonni eng yaxshi ishlaridan biri desak yaxshiliklari ko'p ummatni birlashtirgani mana ham yo'qotdi as ham yo'qotdi alaviy shiyalarni ham yo'qotdi va yana eng katta qilgan ishlaridan biri dinor dirham islomiy iqtisodni ko'targanligi dinor dirham chop qildi eng asosiy yana, yana ishlaridan biri arabiylashtirdi hamma davlat ishlarini avval yunon tilida fors tilida mintaqalar boshqarilardi bundan keyin aslida marvonni vasiyatiga binoan abdulmalikdan keyin o'g'li abdulmalikdan keyin kichkina o'g'li abdulaziz ibn marvon xalifa bo'lishi kerak edi lekin abdulaziz ibn marvon ibn marvondan avval o'lib qolgan ya'ni umar ibn abdulziz dadasi shu uchun ibn marvon o'zining o'g'li validni va undan keyin boshqalarga o'tib ketib qolmasin deb undan keyin yana kichkina o'g'li sulaymonni vasiyat qilib ketgan xalifa bo'lishligini endi mayli shuncha yaxshiliklari uchun bu ishlardan u kishini ko'zi yumiladi bu darajada aslida xalifalikka tarmashib olish yaxshi bir fazilat emas lekin endi shuncha yaxshiligi borligi uchun bu ayblaridan ko'z yumiladi ularni ya'ni keyinchalik alhamdulillah baribir mana abdulazizni o'g'liga uh, o'tdi xilofot umar ibn abdulazizga mana inshaalloh buni keyingi ki darslarda mana valid ibn abdul malik xilofatidan davom ettiramiz ya'ni hijriy sakson oltinchi yilda abdulmalik marvon o'ladi shundan keyin uni o'g'li valid ibn abdu malikka e qoladi xilofot sakson oltinchi yildan to'qson oltinchi yilga qadar boshqaradi o'n yil juda katta muddat bu o, bilen, eden, kilip, u kishini zamonida keyin mana katta bo'ladi otasini sharofati bilan davlatni birlashtirib ketganidan o'g'li kelib fo boshlaydi inshaalloh buni keyingi darslarda davom ettiramiz allohu alam